اولا مرحبا يا السلام عليكم خالد لكم شو بالله bugungi videoim shuna bo'ladiki, ya'ni vaziyatdan kelib chiqib, kichkina video qilaman, video lavha qilaman, ya'ni hozir Xitoyda to'rsansam imtihon boshlangan, ya'ni mana shu o'quv kursi tugashi. O'shanga bizda ham hozir imtihonlar, har xil fanlar, o'shanga umuman vaqt yo'q. Faqat shu imtihonga tayyorlanish, imtihon jarayoni qanaqa bo'ladi Xitoyda? Imtihon jarayoni Xitoyda ikki xil imtihon usuli bor, ya'ni birinchisi bu ochiq tarzda bo'ladi va yana bir tasi bo'lsa yopiq tarzda bo'ladi. Bu nima demoqchiman? Bitta imtihon ya'ni yopiq tarzda hech qanaqa ishi bo'lmaydi. Siz telefon, yoki de kitob, o'sha konspekt hech bo'la olmaysiz. Ochiq tarzda bo'lsa, o'sha kitob ishlatishingiz mumkin, konspekt, xullas, hamma narsa ishlatishingiz mumkin, faqat telefondan tashqari. Xitoyda yana shaxsiy sistema borki, agar imtihon o'sha bo'layotgan xonaga kirsangiz, unda maxsus apparat qo'yiladi, ya'ni sizlarni internet o'chirib qo'yadi, telefoningizlar umuman shunaqa ijtimoiy sahifalarga kira olmaydi. Shuning uchun bu ya'ni o'sha yaxshi imtihon topshirish. Keyin imtihonga kirganingizda Xitoy imtihonlarida juda ehtiyot bo'lish kerak, chunki masalan, bu yerda shunaqa qonun borki, agarda shu sizni imtihon jarayonida siz agarda mashhur agar yopiq imtihon bo'lsa unda yoki telefon bilan yoki mashhur konspekt mana shunaqa kichkina shpargalka bilan tutib olsa unda tamom ketdi. Shu bilan o'qishdan haydash imkoniyati bor. Masalan bizani o'qishda shunaqa agarda bitta tutib oldimi, bitta ko'rdimi bo'ldi, siz o'qisan hayding endi. Xudo ko'rsatmasa shunaqa o'qishdan haydash. Shuning uchun juda ham ehtiyot bo'lish kerak va o'zi odam o'ziga ishonish kerak. Agarda boshqa instansiyada bo'lsa, ularda balkim masalan grant o'qiydigan odam bo'lsa, grantini ma'lum bir grantini olib qo'yadi, ya'ni stipendiya bermasligi mumkin. Xullas, mana o'ziga mashinaqa o'zgarsha qonun qoidalar bor. Imtihonga hamma ham kiravermaydi, ya'ni darsga muntazam kelgan, ya'ni 60% darsga kelgan o'quvchi imtihonga kirishi mumkin. Keyin nima desam bo'ladi? Xitoy imtihonlarida ko'proq mana shu ustozni tepizdirasi yuraveradi. Masalan, bitta auditoriyada bo'lsa, shu taxminan 5-ta 6-ta ustoz mana shu tepizdirasi yuraveradi. Nima qilyapti, nima yozyapti, mana shu yuraveradi. Shuning uchun imkon ham bo'lmaydi hech qanaqa mana shu texnika yo bo'lsa shpargalka ishlatishga. Nima bo'lganda ham odam o'zi topshirish kerak, harakat qilish kerak. Xullas, shunaqa. Yana bitta qiziq ma'lumot aytib qo'yaman. Xullas, bu yerda shunaqa vaziyat bo'lganki, ya'ni mana ko'pincha kars o'quvchilar ko'p bo'ladi, ya'ni Koreyadan kelgan. Koreyadan kelgan o'quvchilar asosiy qismi shunaqa kiyim kiyishadiki, ya'ni yozuv kunida ham mana shu qotdi qotdi ustiga kostofka bo'ladi-yu, qalin qalin narsani kiyib olishadi. Qish kunida ham mana shu shortilarda, mana shorti bo'lsa ham tapshir bo'lsa ustiga qalin kiyib oladi, kepkalarni tushirib maskani taqib olishadi. Keyin juda ham qiziqdim, nima sababdan internetda shunaqamikan desam, keyin shu bir yaqin o'rtog'im bor, o'rtoq deydi, lekin hech kimga aytma buni, san deydi, o'zi aslida bu sir deydi. Qanaqa sir ekan, nima qilib beradi mana shu, nimaga har doim kelib keladi yurasanlar, maskalar taqib olasanlar, ko'zing ochuv faqat katta tasovqalarda kiyib yurasanlar, desam aytadiki, imtihonda yordam beradi o'rtoq deydi. Ya qanaqa sirdim, imtihonda shunaqa yordam berarkanki, ya'ni e'tibordan chetda qolib ketadida. Masalan, bizda mana shunaqa deyman, masalan menda shunaqa tuyuladi, qolganlarda bilmadim, imtihon jarayoni bo'lsa ustozim faqat menga qarayotganda tuyuladi, shu ko'zim bitta tushib qoldim bo'ldi, ham ustoz menga qarab turgan bo'ladi. Endi ko'pincha menda shunaqa bo'ladi. Keyin kans o'rtog'imdan mashinani so'rasam, aytadi imtihon jarayonida bu juda qo'l keladi deydi, ya'ni senga hech kim ahamiyat bermaydi, chunki sen qotib kiyib olgansan, maskada turdi, meni ham ko'rsatib, hech kim ahamiyat bermaydi. Lekin o'ylab qarasam, o'zi asosiy qismi karslar bizda yaxshi ballar bilan o'tadi, chunki ularni davlatida shu GPA juda katta bo'lishi kerak shekilli, shuning uchun ular ham majbur ham juda ham yaxshi usul ekan. Xullas, ham darslarga ham qatnashmaydi, katta tasovqa orqada o'tirib olib kepkalarni bostirib olib mana shunaqa, lekin o'qishadi rostida. Imtihon jarayoni boshlansa ham mana shu kechqurun kutubxonada juda ham pulli bo'ladi, umuman kutubxonada joy topolmaysizlar. Xullas, juda ham qiziq jarayon bo'ladi. Shuncha payt tayinlanmagan, endi hamma tipirchilar tayinlanib qoladi, to'g'risini aytsam. Xullas, shunaqa, hammaga yaxshi kayfiyat tilab, mana oxir ham edilar, omon bo'linglar.